ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bismillahirrahmanirrahim. Radiyallahu anhu rivayet kılıngan bir hadis. Enes radiyallahu anh şunda deydi. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve başka sahabeler bilen mescitte oturup atattık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunda beşini egip ya qarab döngüp oltadı deydi. Ondan keyin bir az vaqt o'tgandan keyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o'zining beşini ko'tardi, kulgan holatda. Kulib o'zining beşini ko'tardi. Ammo ingishib o'tirgan vaqtda navoitimda g'am andishida ingishib o'tiradi. Birdamdan keyin beşini kulgan holatda beşini ko'tardi. Ko'tarib dediki, ko'targandan keyin biz so'rib dedi sahobalar. Ya Resulullah, seni nima kuldadi? Biz hozir masjidda o'tiryapmiz seni atrofingda. Sen biraz burun ya qarab o'tirganding. Birdamdan keyin kulib beşini ko'tarding. Sana nima bo'ldi? Sen nima kuldadi? degan vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dediki, "Men Alloh subhanahu va taolo hozir bir sura chugizdi." Ya'ni vahiy chugizdi. Alloh subhanahu va taolo menga hozir bir sura nozil qildi. O sura bo'lsa-mu inna a'tayna kal kawthar fasalli li robbika wanhar inna shani'aka huval abtar degan mushu surani chugizdi menga hozir dedi. Deb bo'lib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar bilamizlar Kevser degan nima? O Kevser degandan keyin u nima ekanligini sizlar bilamizlar degan vaqtda sahobalar dediki, "Yo'q, biz bilmaymiz. Alloh va Allohning payg'ambari buni yaxshi biladi" dedi. Degandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dediki, "Bu Kevser degan bir o'stan bo'lib, Alloh subhanahu va taolo menga bu o'stanni berdiganligini va'da qildi" dedi. Bu o'stanni bu cennetdagi bo'lgan bir o'stan bo'lib, bu o'stanni Alloh menga berdiganligini va'da qildi. O havuzda, ya'ni o o'standa nihoyat ko'p yaxshilik bor, ya'ni o Kevserda. Uningki yeni bir ismi havuz deb atildi. Havuz deganning ma'nosi ko'lchak degan ma'no bizning tilimizda. Ya'ni o ko'lchak. O ko'lchakka, ya'ni ash o'stanning o'stanni eqiyotgan Allohning ato qilgan shu sharobi şu havuzga juluqshidi. Şu havuz degan o'ringa, ya'ni shu ko'lchakka mening ummatimning hammasi qiyomat kuni shunga to'planadi. Shuning suyidan ichidi dedi. O ko'lchakningki atrofida quyilgan qochilar deydi. Shu suv ichadigan qochilar bu osmondagi yulduzlarga o'xshaydi deydi. Osmondagi yulduzlardek chaqnab turadi. Shunda ko'p degan ma'no turadi. O suv ichadigan qochilar. Alloh subhanahu va taolo o mening ummatimdan bir qism kishilarni uyaga yaqin keltirmaydi deydi. Shu Allohningki ato qilgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ato qilgan shu ulug' alaqa shu katta sharobini shu havuz shu Kevser degan ismli shu o'stan eqib keladigan shu sharobni ichishga mening ummatimdan bir qism kishilarni Alloh subhanahu va taolo uni yaqin keltirmay uni haydayapti deydi. Shunda qilgandan keyin men uni ko'rman deydi. Men onu ko'rib, ey Alloh, bu mening ummatim-ku. Mening ummatimga mushuning suvini ichishni sen va'da qilganding. Mening ummatim mushuni ichmoqchi. Sen buni haydavatding-ku desam, Alloh subhanahu va taolo shunda deydi. Innaka la tadri ma ahdatha min ba'dik. Sen bilmaysan. Sen dunyodan ketgandan keyin bularning qanday xato qilganligini, menga osilik qilganligini, sening diningdan chiqib ketganligini, sana ergashmaganligini sen bunu bilmaysan. Sen dunyodan ketgandan keyin sen ko'miding. Shuni sen uni bilmaysan. Shuni bo'la menga osilik qilganligi jihatidan va seninki manga yo'lni mangmaganligi jihatidan, sening sunnatga ergashmaganligi jihatidan, seni o'zining dinidan chiqib ketganligi jihatidan bo'la buni ishga loyiq emas. deb Alloh subhanahu va taolo bir qism kishilarni o Kevser shu Allohning ato qilgan bu ulug' isl sharobiga ishni Alloh unga nasib qilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Alloh subhanahu va taolo o'zining huzuriga chaqirgan vaqtda, ya'ni Isro kechasi deb qo'yamiz,
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu kögenken. Kögenden keyin Cibril aleyhisselamdan so'raydi ekan, bu nima degandan keyin bu Kevser deb atildi buni. Bu bir havuz, bu ko'lchak va bu yerda. Buningki suyini Rasulullah sallallohu alayhi vasallam tetib baqqanken buning suyi hasaldan tatliq, sutdan oq deydi. Ammo u su oqadigan, u ichimlik oqadigan o'stan shu Kevser, shu o'stan buningki o yasalgan topulari ipardan o yerga yasalgan o nimalari Üncül marvayetin yasalgan östanda akadigan su ekan bu. Allah Kur'an-ı Kerim'de şunda deydi. Bu sudun bir qatim içken insan mangu usumaydı deydi. Şu Allah Subhanahu ve Taala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ata kılgan şu Havz-ı Kevser deymiz. Şu Havz-ı Kevser'in suyunu içken